Assalomu alaykum, мужики. Siz kutgan kun, mani jangimni xohlagan kunlaringiz. Viloyatlardan mani ko'rgilaringiz kelgan janglarim. Faqatgina telefondan ko'rilgan, faqatgina internetdan ko'rilgan janglarimni живой ko'rganlaringizni xohlagansizlar yuragimda. Yuragidan xohlagansizlar. Ya, gol. 1 fevral kuni Humo Arenada va nihoyat, inshaalloh, debyut jangini, MMAdan birinchi jangini o'tkazamiz. Siz подписка ni bosib, do'stlarga mani gol urishadi deb jo'natib qo'yib, подписка ni bosing va 1 fevral kuni Humo Arenada живой jangimni ko'rish uchun keling. Men sizni janglarimni ko'rish uchun keling. Opalaringizga, singillaringizga, onalaringizga, ukalaringizga, inshaalloh, qarindosh urug' hammalaringiz kelsanglar, men xursand bo'laman inshaalloh. Мужики, shu yergacha sizlarni duolar.